Fatih Mirzoqlar aka fermer xo'jaligi sog'ularni tug'ish jarayoni bo'ldi mana. Bir sizlarga ko'rsatib beraman sizlarga. Adı yengi toku geldi ve boğazlı. Burada 10 külli, 15 külli sağlı. Bu bo'g'oz soluvlar ham bor, yangi tuqqan soluvlar ham bor. Mana suvlari. Solulu tuxsidan 5 kun 6 kun oldim. Bir hafta oldim. Ichkariga kletka kletka qilib 25 ta 30 ta 40 ta joyiga qarab bo'lib chiqiladi, ichkariga chiqiladi, ichkarida tug'adi qo'yilar. Ichkarida tug'adi. Siyarda tuğadı. Siyar tuğlayandan keyin. Siyarda tuğlayandan keyin. Hop. Bolları bir hafta 10 kunlik bo'lguncha alohida yotadi. Bolalar bir hafta 10 kunlik bo'lguncha alohida yotadi. Keyin. Keyin sekin-sekin katta-kattalarni ajratilib qo'shiladi bir-biriga.
Kutta kutta la acilat koşulan de bir bir gel. Aap kegen 50'te 100'te kalınlar ya. 50'te 50'te kalınlar. Kim bir bir gel. Yakşılı. Yakşı bollar kutta bu gen sana bir bir koşu borlar. Şunakı bir bir gel koşup koşup kupaytır varlar. Hozir qo'yilar ikki mahal xashay yotdi. Mana somon bilan xashay aralashgan drabilgidan chiqqan. Bu yerda ham ozgina bor ichida, ko'p emas bu yerda. Mana somon. Asosan somon. Somon xashay to xashayga va bu yerda aralashgan. Bu yerda ko'p emas. Va ikki mahal yem yotdi. Ne yapayım? Bir otomana kursatıp otamız. Yani hoş doğru ya. Açan doğru bu. Tortu aldınız mı? Yani bu omegalarni alohida qilib qo'yilgan. Mana bu ham yaqinda tug'ilgan bir. Mana bu yerda ham tug'ilgan. Mana bu yerda tug'ilgan. Ayolda tug'ilgan. Daniga sayot tug'ilgan. Mana ana qizlar qo'yib qo'yilgan. Mana qo'yib qo'yilgan. Mana bu yerda sal kattaroq o'zilik solinglar. Anam kallasini chiqaro rahmatulloh. Mana mamatni qo'ziligi kepegi kepeyishiga joy qilinglar. Bunda qishay tirib chiqargan chiqadi. Anağı op veresin o, sıkıp dursun. Bak bak, çu, bak çu. anağı, maşinen o var, kepe ortu var ile. Altı kapçı. Rahmetullah o var maşinen. Maşinani olib borib, keyin tepa olib chiqib qo'yirasan, keyin chiqsin agar. Ha, kepa. 6 qop. Bu yerda qotib qo'zilik solinglar. Buni salvoqliroq to'g'ring. Hozir daladan keldi, yomg'irdi. Qo'l bo'yapti. Mana bu yerda bo'tdi, garochi. Olmagan qo'yilar, bola so'lib qolganligi, egizlarni ikkinchi qo'zisi solinadi. Solib joy qo'yilgan. O'zini bolalari emas bular. O'zini bolasi agar tusoq qo'y birinchi qorin bo'lsa ham mashaqqa solib bir kun ikki kun shu yerda ushlab keyin qo'yib yuboriladi.
yorurroq ekan. Ko'rsatamiz buni. Mana. Ana hammasida bor. Ularga alohida suvi, yemi xashagi ichida beriladi. 2-3 kun qo'zini olguncha turadi mana shu. Mana cho'pon hozir olib kirdilar daladan. Mana somon. Mana somon yeyapti, xashak yeyapti, aralash. Mana bu yoqda videomizdan ikkinchi qismi. Bu yoqda mana cho'ponlarning oti, mana bu xachir, mana ot cho'ponlarniki. Shu yerda turadi. Ikkita mana shu kumut qo'shadi bular. Hop, mana mamni yeyman. Mana yeyman. Hop, bu yemni tarkibida masqar bor. Bug'doy maydalangani bor. Jo'xorini maydalangani bor. Qo'lqon aralashtirib solinadi. Mana mana shu bittasi, bitta oxiriga ketadi. Bittasidan chamida 25 ta, ko'pida 30 tacha qo'yiladi. 25 ta, 30 ta qo'ygan mana shu bitta qop ketadi. Bu qop zerti bir 10 kilo chiqadi. 300 gram nari bersiga to'g'ri keladi. Bitta qo'yga 300 gram nari bersiga to'g'ri keladi. Yurroti bir mahallaga tug'gan qo'ylar tug'magan 300 gram nari bersa to'g'ri keladi. Maqsad bu yoqda bo'ydoq qo'y turadi. Bu yoqda bo'ydoq qo'y. Bo'ynoq qo'yibdi. Ramti olmagan. Bolasi o'lib qolgan. Nimadirlar.